ey odamlar nimaga uyalmaysizlar dedilar odamlar aytdilar nimadan yo Rasululloh? yemaydigan narsangizni zafas qilib yig'ib qo'ygandan uyalmaysizmi yashamaydigan imoratlarni dang'illatib qurib unda yasholmay qo'rqib yurishdan uyalmaysizmi yetib bo'lmaydigan hou havasni qilaman deb berilib o'zinizni joningizni qiynab yurishdan uyalmaysizmi ichkariga kiravering hoi opa ana shu narsalardan qilmoqlidan ollohdan uyaling yani birodarlar bu yerda sarvara olam o'zlarini ummatlarini juda keyin keladiganlarini holidan gapiryaptilar u sahobalarni kattadan katta imorat qurib qo'yib ichiga kirishga qo'rqib yurganlari bo'lmagan bizni zamonada bor u dang'illatib qurib qo'ydi ichida yashashga qo'rqadi ddortiq qilib uborgan yoki zapas qilib olib qo'ydi odamga xalqlarga kelgan ko'pchilikka kelgan rizqlardan qoplab un guruch yog'larni olib qo'ydi yesa u joni ikkita uchta bolasi bor ozginadan yeydi ularni sasitib qo'yadigan bu bizni zamonaga kelgan sarvar olamga olloh dillariga soladi payg'ambarimiz gapiradi payg'ambarimiz to oxir zamongacha keladigan xalqla hammasga Bu bo'lmiydigan hayollarga borib o'zingizni hoyu havas qurboni qilmang ularga qarata aytayotgan gaplari xuddi bizni zamonada yemaydigan narsangni yig'ib nima qilasan sasitib tashayuborasan turmaydigan imoratlarni dang'illatib har jay har joyda nima qilasan qurvurib huvillatib aqlga sig'maydigan hoyu havas ketidan quvib o'zingni muncha qiynaysan mana shundan xudodan uyaling bandasidan uyalmasang ham